bu təqdimatımız hazır bu gələn, yəni konfransiya mantıqla davam edəcəyini bilədi. Hə, başa gəlir, sən atxara gəlir. Bunun səbəbi Şahistan bölümünə aiddir ki, vadrotda alış usulları haqqında bir də alış usulunun bir də haqqında gəpirib ötdülər. İndi biz ustoz bilan qaytgan ishimiz hozirgi kunda vodorodni optimal darajada saqlash, ya'ni bilamiz, o'zlar aytib o'tdilar, u vodorodni saqlash xavfli. Shu jigaz bo'lganicha, yomon jigaz bo'lganicha saqlash xavfli. Shuning uchun biz uni saqlashni optimallashtirishga urg'u qaratganmiz. Xo'p, reyslar, birinchi o'sha muqobil energiya bombalar haqida gapirib o'tamiz. Keyin o'sha saqlashda uni saqlash va yuzaga kelayotgan muammolar, ya'ni ayni paytdagi muammolar. Ve biz kollegen, uzunumuz kollegen, asosan işimiz molekuler dinamik orkali, yani kempte de racanyemiz, şu iş hakkında, şu usul hakkında, ayet bakalım. Kayıt etkilenen, kayıt etkilenen maddi enerji manbaları, uzunan, uzunan, demek ki nef, yonsan, kumur, gazdan alınan olsak, böyle kirlatıdan 50 yıl dağımda uzunan tüka boradır. Yani bu fakat yine tüka boruşmadan birlikte, uzunan, karbon angrit emissiyasi chiqaradi. Bu o'zidan issiqxona effekti, ya'ni atrof muhitni umuman qilimi climate change, ya'ni havo haroratining oshishiga, yoki havoning ifloslanishiga, okeandagi muhitning buzilishiga, ya'ni kislotalanishiga olib keladi. Xo'p, demak, shuning uchun ham biz muqobil energiya manbalarini, ya'ni shularga muqobil bo'lgan iloji boricha havoga, atmosferaga is gazi chiqarmaydigan usulni to'g'ri topishimiz kerak. Hozirgi kunda mavjudlar asosan quyosh energiyasi, shamol energiyasi, biz o'rganayotgan vodorod energiyasi va quyidagilarni keltirishimiz mumkin. Bulardan eng kam hozirda foydalanilgani vodorod energiyasi. Buni eng kamligiga sabab bunga hali yetarlicha tadqiqot olib borilmaganligi, unda kamchiliklar, ya'ni saqlashdagi kamchiliklar, olishdagi muammolar bu vodorod energiyasidan foydalanishi shu yoqqa kam ko'rsatkichga olib keladi. Lekin agarda vodorod energiyasini ham tadqiqotlar yana ko'paytirilsa, misol uchun shu yil adashmasam aprel oyida prezident qaror chiqdi. Bu qarorga muvofiq o'sha vodorod energiyani saqlash o'sha to'g'risida nizom tasdiqlanadi desam, bunga ko'ra 10 trillion yoki 10 milliard so'm ajratilganda shu tadqiqotlar bo'yicha. Nimaga aynan vodorod energiyasi? Sababi bu co-emissions, ya'ni is gaz chiqarmaydi. Faqat yonganda, o'sha ishlatilganda o'zidan suv qoladi. Keyingisi u cheksiz. Sababi bu o'sha agar elektroliz orqali olingan bo'lsa, okeanda olishimiz mumkin. Va o'sha havoda ham vodorod atomlari yetarlicha mavjud. Va keyingisi, misol uchun biz gaz zapravkalarda ko'rgan bo'lsak, o'sha 5 minutdan 10 minutgacha kutadigan bo'lsak, buni mashinani zapravka bo'lishini. Bundan ham tezroq bo'lishi mumkin. Keyingisi vodorod energiyasi yuradigan mashinalar hech qanaqa shovqin chiqarmasdan yuradi. Demak, o'z-o'zidan bu katta megapolis shaharlardagi shovqinni kamaytirishga yordam berishi mumkin. Xo'p, endi biz qo'llanadigan usul molekulyar dinamika haqida gapirib o'tirgan bo'lsak, nimaga aynan molekulyar dinamika qo'llanish kerak? Uni afzalliklari nimadan iborat? Birinchisi, imkonsiz bo'lgan tajribalarni olib borish mumkin. Keyingisi, bu xavfli bo'lgan tajribalar, misol uchun, hali parvoz samolyotlari bor, o'sha yomsan portlash simulyatsiyalarini amalga oshirish uchun juda qulay. Keyingisi, juda ham qimmat bo'lgan simulyatsiyalar bor, o'sha tajribalar bor. Buni molekulyar dinamika orqali o'sha osongina tushuntirish mumkin. Xo'p, bu o'sha molekulyar dinamika haqida gap ketganmiz, to'g'rimi? Endi bizni qilgan asosiy ishimiz shundan iboratki, biz 11 turdagi 11 konsentratsiyadagi suv va sirka kislot aralashmasini hosil qildik. Ya'niki, shu suv va sirka kislotidagi konsentratsiyalarda topishimiz kerak bo'lgan shunaqa konsentratsiya topishimiz kerakki, vodorod va sirka kislotida bog'lari juda ham katta bo'lishi kerak. Ya'ni mana birinchisida misol uchun olgan bo'lsak, 0.1 konsentratsiya miqdorida sirka kislotasi, 0.9 miqdorida suv olingan. Ikkinchisida yarim, ya'ni teng miqdorda olingan, uchinchisida faqat sirka kislotasi olingan. Biz bu tomonda alohida o'sha suv bilan sirka kislotasining molekulalari ko'rsatilgan. Xo'p. Shu olingan natijalardan keyin mana bu yerda jadvalda to'ldirilgan ortiqcha dialektik sindromchalikni
parametrlar kiritilgan tomonda, bu tomonda belgi sindiruv uchun parametrlar kiritilgan. Biz ishimiz maqsadi shunaqa konsentratsiya topishimiz kerakki, bu konsentratsiyada eng ko'p vodorod bog'li hosil bo'lishi kerak. Va bu konsentratsiya suv va sertifikat aralashmasining 0.3 konsentratsiyasida hosil bo'ldi. Ya'ni shu qismida dielektrik sindiruvchanlik o'zini eng minimum qiymatini qabul qilgan, kichkina qiymatini qabul qilgan va xuddi shu konsentratsiyada eng katta vodorod bog'li hosil bo'lar ekan. Demak, bu ham o'sha suyuqliklarda eng katta ko'p vodorod bog'larni hosil qilib turib, vodorodni saqlashga bo'lgan o'sha yana bitta bir izlanishga qo'shimcha tariqasida usul tariqasida kiritdik uni. Asosan shu ishimiz maqsadi shundan iborat. Marhamat, savollar. Bunda qanday savol bor? Masalan, o'zingiz mana mustaqil holatda qaysi o'sha grantda qatnashyapsizmi bo'lmasam, o'zingizni mustaqil nima ish olib boryapsiz hozir bu yerda? Chunki bu nimamcha fundamental grant nimasi? Mavzusiz bo'ldi. Sizni o'zingizni magistr ishingiz nima? Ishingiz nima ish olib boryapsiz hozir bu yerda? O'z aslida qanaqadir eksperiment qilyapsizmi yoki qanaqadir o'z aslida bu ish ham ikkita qismdan iborat. Birinchisi molekulyar dinamikadan iborat bo'lib turib, ortiqcha dielektrik sindiruvchanlikni aniqlashimiz kerak. Ikkinchi qismida suyuqliklarni sindirish ko'rsatkichini topishimiz kerak. Suyuqliklarni sindirish ko'rsatkichi eng maksimum va dielektrik sindiruvchanlik eng minimum bo'lgan nuqtalarda eng katta vodorod bog'lar hosil bo'ladi. Biz qilishimiz kerak bo'lgan, men o'zim qilishim kerak bo'lgan ish o'sha ikkita suyuqlikni xuddi bo'lganaqa konsentratsiya qilib turib, endi sindirish ko'rsatkichini topishim kerak suyuqliklarni. Shu suyuqlik sindirish ko'rsatkichi eng maksimum erishgan nuqtani topishim kerak va nazariy jihatdan bu 0.13 ga to'g'ri kelishi kerak. Shu 0.13 ga to'g'ri kelsa, shu biz eksperimental jihatdan ham, butun nazariy jihatdan ham o'sha o'zimiz ishimizga erishgan bo'lamiz. Lekin hozirda bu ish o'zim qilmadim. Qilamiz lekin o'sha sertifikatni topib turib, suv bilan almashtirib qilish niyatimiz bor. Kichkina bo'lsa, haqiqatan sindiruvchilarga arzay aytganingizda eng kichkina holatda nimani qiymati? Eng maksimum bo'lishi kerak. Rahmat. Ha, yaxshi. Hozir aytyapsizki, shu vodorod energiyasi foydalanganimizda u yo'lganda faqatgina suv qoladi deyapsizlar joyda. O'sha suvda atrofga qanchalik ta'siri yoki o'sha suv qolgandan keyin baribir bir joyga to'kish kerakmi yoki uni qayta filtrlash kerakmi atrof muhitga yoki hayvonlarga, insonlarga qanaqa zarari bor shu haqida ham. Bu biz qo'llaydigan usul green usul deb ataladi. Ya'ni ki, vodorod qo'llash ham uzatayotganda 3 xil 4 usul bor. Ya'ni green, grey, shunchaki. Ya'ni misol uchun boshqa usullarda vodorod olganimizda karbon anid ajrab chiqsa havoga. Bu grey usul hisoblanadi. Biz usul green bo'lgani uchun hech qanaqa atrofga ziyon yo'q. Oddiygina o'sha avtomobillar glyuterindan tutun boshqa narsa ajrab chiqsa hozirgi kunda, unda faqatgina suv oqib turadi. Boshqa yo'q. Rahmat. Yana savollar. Molekulyar dinamikasini ko'ramiz dedingiz. Fotokolda ko'rasizmi sizlar? Fotokolda. Voy, qizni ko'rmasin deb. Gromax degan. Gromax degan narsa bor. Tasvirda. Gromax degan o'sha molekulyar dinamikada Gromax degan narsa bor. U Ubuntu sistemasi bilsangiz kerak, Linux operatsion tizimi o'rnatilgan bo'ladi. O'sha maxsus kodlar orqali qilinadi. Eksperiment bo'lmaydi. Yo'q, faqat kompyuterda bajariladigan modellar. Modellashtirish orqali qilinadi ishimiz. Konsentratsiya ham sindirish ko'rsatkichlari ham shunday bo'ladi. Ha, o'shundan aniqlanadi. Maxsus shu komandalar berilishi bilan o'z avtomatikki o'sha aralashmani zichligini, qancha vodorod bog'lar hosil bo'layotganini, temperaturasini ko'rsatib beruvchi maxsus o'sha komandalarimiz bor. Bu sindirish ko'rsatkichlari ham dielektrik sindirish ko'rsatkichlari ham shu komandalar orqali bir yangi tasvirga keladi. Yana qaytishim.